Assalom do'stlar. Bugungi videoni biz juda qiziq va rang-barang Turkmanistonga bag'ishladik. Turkmaniston O'rta Osiyodagi davlat. Afg'oniston, Eron, O'zbekiston va Qozog'iston bilan chegaradosh. Aholisi 5,5 million atrofida. O'rta Osiyoning bu davlat haqida keng ommaga uncha ma'lum emas. U yangiliklarda ham tez-tez tilga olinmaydi. U haqidagi ma'lumotlardan elektr, gaz va suvdan foydalanish aholiga bepul ekanini bilamiz. Bu mamlakatning o'ziga xos ko'rsatishga va hikoya qilishga arzigulik jihatlari bor. Poytaxti Ashxobod. Ashxobod dunyoning eng issiq shaharlaridan. Yozda shaharda harorat +45 darajadan yuqoriga ko'tariladi. Yog'inlar yiliga 200 mm'dan oshiqroq yog'adi. Yozda yog'ingarchilik deyarli bo'lmaydi. Turkmaniston tabiiy qazilmalarga juda boy. Mamlakat hududida yirik gaz va neft konlari bor. Turkmaniston gaz zaxirasi bo'yicha dunyoda Rossiya, Eron va Qatardan keyin 4-chi o'rinda turadi. Mamlakat hududida quruqlik va suvda 150 ta kon nuqtalari topilgan. Ammo ularning 50 tasidan foydalaniladi. Turkmanistonda yaxshi avtomobillar bor. Lexus va Mercedes kabi. Narxlari qimmat emas. Minilgan mashinalarning ko'pi Arab amirliklaridan keltiriladi. Arablar mashinasini haydab, keyin ularni o'rta holroq boshqa davlatlarga juda arzonga sotib yuborishadi. Va mashinalar xizmat qilishda davom etadi. Mamlakatda oyliklar yuqori emas, oyiga o'rtacha $200. Ammo oziq-ovqat va kiyim-kechakning narxi arzon. Masalan, Turkmanistonda mahsulotlar narxi Rossiyadan 5 baravar arzon. Barcha mahsulotlar mahalliy va a'lo sifatli. Bunday non, meva va sabzavotlarni topish juda qiyin. Turkmanistonda xususiy tadbirkorlar o'z foydasidan to'laydigan yagona soliq stavkasi atigi 2%. Yaqin-yaqingacha davlat o'z fuqarolariga har oy elektr, gaz, suv, shahar telefoni xizmatlari va naq 120 litr benzinni bepul berar edi. Turkman xalqining afsusiga ko'ra, 2014 yildan bularning barchasini bekor qilishdi. Va bu qarorni neft va gazning dunyo bozoridagi narxi bilan izohlashdi. Mamlakatda mayda poraxo'rlik deyarli yo'q. GAI xodimlari umuman pora olmaydi. Bu bir necha marta isbotlangan. Va Turkmaniston O'rta Osiyo bo'yicha jinoyatchilik darajasi eng past davlatdir. Xorijiy sayyohlar uchun mamlakatda viza rejimi mavjud. Qayd etish joiz, Turkmaniston eski ittifoq tarkibidagi barcha davlatlar uchun viza rejimi joriy qilgan yagona davlat. Aynan shu yerda mashhur Qoraqum sahrosi joylashgan. U mamlakat hududining 70%dan ortig'ini, 350 ming kvadrat kilometr hududni egallagan. Qoraqum O'rta Osiyodagi va sayyoramizdagi eng katta sahrolardan. 1971 yilda qidiruv burg'ulash uskunasida geologlar yer osti bo'shlig'iga duch kelishdi. Yuqori qatlamning cho'kishi oqibatida aylanasi 60, chuqurligi 20 metr gaz bilan to'la chuqurlik hosil bo'lgan. Zaharli gaz tashqariga tarqalmasligi uchun uni yoqishga qaror qilishdi. Bir necha kunda gaz yonib, tugab, olov o'chadi deb o'ylashdi. Ammo bu gaz 46 yildan beri hanuzgacha tinmay yonmoqda. Bu yerni do'zax darvozasi deb atashdi. U darvoza qishlog'i yaqinida joylashgan. Axaltekin otlari Turkmaniston faxri. Bu zot aslzoda toza qonli otlar naslidir. Ular chavandozlik uchun tengsizdir. Bu zot 5000 yildan beri boshqa zotlarga chatishtirilmay, asl holicha saqlab kelinmoqda. Bu zotning eng mashhur vakillari Aleksandr Makedonskiyning butsefal oti va Marshal Jukovning 1945 yil g'alaba paradida mingan arab oti.
Ахалтекин давлат гербі ва пул бірліклярада тасвірланган. Яхши Ахалтекин отының нархы 3 миллион долларга чі болышы мүмкін. Уларны Туркманистандан алып чықыш тақиқланады. Давлатның яна бір машхур рамзы Алабай зотли күчук. Орта Осио авчаркасы. У Туркман бору басары. Пахта Туркманистанның асасы байликлардан бірі. Мамлекетті токмачилік сахасы яхшыры важланган. Заманави техника білан жихозланган, махалі фабрикаларда тікілган футболка ва джинсіларның сифаты жуда яхшы ва нархы жуда арзан. Тоза пахталік футболкалар 30-80 рубль атрафыда турады. Туркманистанда 2001 йылдан мана бундай канун мавджуд еді. Давлат фуқаросы білан қануни никахтан өтшіштан алдын, харыжи давлат фуқаросы яки фуқаролігі болмаган шахслар давлат суғурта ташкілоты хсабыге 50 мін доллар пул өткізіші керек еді. Махалі өлчевларге кора, бу сумма космос. Бу чара никах бекар қылынадыген болса, ортадагі ваяге етмаген балалар файдасы үчін қылынгерлігі айтылгенді. Қарар 2007 йылда бекар қылынды. Қабрыстан алдыдан өтеоткенді хайдовчы мусиқаны өчіріші шарт. Қайдасы шынақа. Бұ ерді хақаратке жүді қаттық қарашады. Айнықса, яшы кәттелер. Бұ орнамыз масаласық сабланады. Ата-ана яшы ұлығларге кәтті иқтирам көрсетіледі. Қанчалік ғалаты ештілмесін, Туркманистан МДХ давлатлары ішіде кіріш ең қиын болген давлат. Хатто МДХ давлатлари фуқароларининг ҳаммасига ҳам виза берилмайди. Оддий сайёҳ визани қўлга киритиши жуда қийин. Виза ололсангиз ҳам тайёр туринг. Туркманистон ярим ёпиқ давлат. Албатта, Шимолий Корея эмас. Аммо кўчаларда ҳамма жойни ҳам суратга, видеога ола олмайсиз. Ҳуқуқ посбонлари сиздан бундай қилмасликни сўрашади. Шу сабаб, сіз тармақта көрадыген видеолар яшырынчы олынген. Президент қарарғағығы сайяқлар хам, махалі ахалы хам яқынлашшы мүмкін емес. Туркманистанда ягана мобил операторы бар, Алтын Асар. Ашхабадда жүді тезкарлік білен, ақмармардан көп қаватли биналар қат көтармақта. Амма квартираларның нархы қыммат. Хамманин хам құрбы етмайды. Шу сабаб, бундай уйлар йиллаб эгасиз туришы мумкин. Туркман халқи жуда мулойим, меҳридарё, меҳмондўстдир. Улар учун оилавий одатлар энг улуғ қадрияттир. Соат кечки 10-дан кейин сиз топланиб турган одамларни кўрмайсиз. Деярли барча уйида оиласи билан ўтиради. Biz bilan bo'lganingiz uchun rahmat do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, like bosing, izoh qoldiring va biz bilan bo'ling. Biz bilan eng qiziq ma'lumotlarni bilib oling.